함담! 어이, 함담! 함담! 에이, 이제는 어떻게 보면 있잖아? 예, 토브. 맨 김일이 아파거든? 얘는 멋있다. 토브, 토브, 토브. 카라코다, 뭐지? 가자! 나다. 나다. 나다서. 나다. 튼치리마? 나담 칸. 불마담. 니메 불미사. 니메 카라마디. 아, 뭐야? 채나 코터 비루들. 채나? 아?
qalarsiz qapa. Yaxshimisiz? Charchamasan, sog'lar, yaxshimi uyda yashab. Bola chaqalar charchamasan. Buni qarin qondoshlar sog'larda yaxshi o'tiribsizlarmi? Charchamasdan nig'lasin. Sog'lar, yaxshimi? Rahmat. Hammasi yaxshi. Ha, yurmisiz? Bu qo'shni qishloqda musulmon qala o'tib qolgan ekan. Shular marakasi ketadi. Mayli, yaxshilikdan ko'rsa kelinglar. Assalomu alaykum dada. Keling. Keling o'zim olaman. Yana boshladingizmi dada? Joningizga tegib ketmadim, chana sudrab yurish. Mahallada hamma gapiryapti dada. Shu yoqda yurasizmi? Sen bu narsalarni tushunmaysan, bolam. Nimani tushunmayapman dada? Odamlarni ko'ziga qara olmayapman. Mahallada bosh ko'tara olmay qoldim, dada. Sen bularni qayerdan ham bilarding? Dada. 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 Meni doim chanada uchrasanmi? Ha? Va'da berasanmi? Va'da beraman. Esingdan chiqmaydimi? Hech qachon esimdan chiqmaydi. Esimdan chiqmaydi. Yigitlik so'zim. Va'da bo'lsin.